Uy sharoitida homila vaznini o'lchaymiz. Demak, homila vaznini o'lchash uchun sizga santimetrli lenta kerak bo'ladi. Va birinchi o'lchamimiz bu qorin aylanasi. Qorin aylanasini biz kindiy sohasida o'lchaymiz. Va bizani qorin aylanamiz 104 chiqdi. Undan keyin biza ikkinchi o'lchamimiz bu bachadon tubini uzunligi. Buning uchun biz qo'l suyagini o'rtasini topib, shu o'rtasiga qo'yamiz va ikkinchi o'lchamimiz bu bachadon tubimiz bo'ladi. Bachadon tubimizning uzunligi 35 sm. Va shu ikkita o'lcham, ya'ni qorin aylanasi hamda bachadon tubini uzunligi bir-biriga ko'paytirilganda homilaning taxminiy vazni aniqlanadi. Ya'ni 105 ga 35 ni ko'paytirganimizda taxminiy bizada 3,5 kilo bolamiz bo'ladi. Bunday homilani o'lchash usuli asosan homiladorlikning yakuniy oylarida ishlaydi. Agar sizga ma'lumotlarim qiziq bo'lsa, shu videoni yaqinda farzandli bo'ladigan onalarimizga yuborib qo'yamiz.